Nima uchun qamalyapti? Nima uchun qamalyapti? Nima uchun to'lamaydi? Yo'q, bitta narsa. Nima uchun qamasin aytaymi? Nima uchun to'lamaydi? Shuncha xalq. Savol. Yo'q, qarang. Shuncha qizlarni Man, qarang. Mani pulim bor unda. Mani pulim bor. Ma'lumotlar bor. Ha, mani pulim bor. Qamalishni xohlamayman, chunki qamasa pulimni ololmayman. Yo'q, qizlarni qamaydi. Qarang, sizdan qamallarni u yoq bu yoqqa yozsa, harbiy masalan mashina chiqarganman-ku. Misol, men kredit 4 200 000 to'layapman-da, men ustimda yana 3 700 000 boryapti. Siz moshinangiz qancha hisob kitobingizni bilmayman. Ha. Mani 130 million pulim bor. Yo'q, masalan, Yo'q, man lekin lekin ham men bo'ynimga kredit chiqargan. Yo'q, shunda man siz bilan birgaman. Man yoningizda turgan, mana pulimni olish uchun Yo'q,